Sovuqda sovqotmayapsiz. Nechiga kelgan sona? 80. Yaxshi. Qarang, men hozir bularni hammasini sizdan sotib olaman. Odamlarga tarqatamiz. Sovqotib ketdingiz a? 1 2 3 4. 400 ming beraman. Yo, yo, oling, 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 oling. Qarang, ona, oxirgi marta qachon yangi ro'mol oldingiz o'zingizga? Ha? Man sizga bitta yangi ro'mol olib beray. Yo'q, berdingiz uni. Oldim, oldim mana. Isitqini oldim. Bugun xursand bo'ldingiz a? Ha, qandaydir o'zi bugun ko'ngillab turuvdim. Juda ko'p odamlar ana shu videoni ko'radida. O'sha insonlar ham sizni yoshingizga yetib yurishi uchun bitta duo qiling. Ha, mayli. Ilohim. O'rtoqlar, sizlar ham 80 ga kirib yuringlar. Hoziroq shu videoga like bosinglar, menga obuna bo'linglar. Biz doim shunday insonlarga yaxshilik qilishda davom etamiz. Onam,